نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى Bir kun odamlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga bizga Xadicha haqida biroz so'zlab bering deyishdi. Va bir rivoyatda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam menga Alloh tomonidan hadiya, sovg'a berildi deydilar. Bizning boshimizdagi tomimiz, biz yotgan tomlarimiz, biz nafas olayotgan havo. Biz yashagan yillar, biz sarflagan soatlar va daqiqalar. Biz Allohdan olgan narsalarimizdek. Aytdilarki, Alloh menga uning muhabbatini osmondan tushirdi. Alloh menga uning muhabbatini osmondan berdi. Uning muhabbati ilohiy edi. U mening farzandlarimning onasi edi. U mening hayotimning muhabbati edi. Mana u kim edi? Boshqa bir rivoyatda yosh sahobalar bizga Xadicha haqida aytib bering. Xadicha haqida gapirib bering deyishadi. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xuddiki, u shunday ediki, u shunchaki qayerdan boshlasam ekan? Nimadan boshlasam ekan deydilar. Men buni so'zlar bilan ta'riflab bera olmayman. Men sizlarga nima deyishni ham bilmayman. U juda ham o'zgacha edi. Men buni tushuntirib bera olmayman. U naqadar ajoyib va betakror bo'lganini tushunishing uchun sen uni ko'rishing kerak edi. Uni tanishing kerak edi. Buni his qilib ko'rishing kerak edi. Bilasizmi, Oysha onamiz radhiyallohu anha nima deydilar? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Xadicha onamizni juda ham ko'p yotga olar edilar. U juda ham yaxshi ayol edi. U menga ishondi va qo'llab-quvvatladi. U unday qilgan edi, bunday qilgan edi. Va bir kuni men uzotga aytdim: "Ey Allohning rasuli, u qari bir ayol edi. U vafot etdi. Hozir Alloh sizga undan yaxshirog'ini berdi. Shunday ekan, nega u haqida gapiraverasiz?" Uzot aytdilarki: "Allohga qasamki, Alloh menga yaxshirog'ini bermadi. Hamma meni yolg'onchiga chiqarganlardi. U menga ishondi. Hamma mendan voz kechgan edi. U menga mol-davlatini sarfladi. U mening da'vatimning mustahkam suyanchig'i edi." Va Oysha onamiz uzotga qaradilar. Uzot bu gaplarni aytayotganlarida qandaydir boshqacha bo'lib ketgan edilar. Shunda Oysha aytadi: "Meni kechiring. Bu kundan boshlab men Xadicha haqida birorta ham salbiy narsa gapirmayman." Va u boshqa gapirmadi ham. Allohning nazdida eng baland darajalarni egallagan ayollardan biri, Rasulullohning ayoli, mu'minlarning onasi Xadicha binti Huvaylid radhiyallohu anha. Uning otasi Huvaylid ibn al-Asad edi. Uning onasining ismi esa Fatima binti Zayd edi. Uning otasi urushlarning birida vafot etadi. U ulg'aygandan so'ng Atiq ibn Ayz al-Mag'zumiyga turmushga chiqqani rivoyat qilingan. Bir qancha vaqtlar o'tib, u vafot etadi. Aniq qanday o'lganini biz bilmaymiz. Va rivoyat qilinadiki, qisqa bir muddatdan so'ng u yana turmushga chiqadi Abu al-Hala ismli kishiga. U ham qanchadir vaqt o'tib, vafot etadi. Va Xadicha onamiz beva bo'lib qoladilar. U hali ancha yosh edi va u anchagina mol-davlatli ayol edi. U Qurayshning eng hurmatli qabilalaridan bo'lgan edi. Odamlar uni qattiq hurmat qilishar edi va o'sha vaqtda juda ham ko'p erkaklar unga uylanmoqchi bo'lishgan. Lekin u juda ham ishtiyoqsiz edi. Chunki u rivoyatlarga ko'ra bir necha marotaba turmushda bo'lgan. Lekin aniq bo'lgan narsa shuki, u uning mol-davlatini va mahsulotlarini olib, uning nomidan Arab yarim orolining shimoliy va janubiy qismlariga tijorat uchun olib boradigan va qaytarib keladigan ba'zi erkaklar bilan hamkorlikda ish qiladigan boy va davlat ayol edi. Foydaning ma'lum foizini olish sharti bilan. Lekin u hamkorlikda ishlagan bu kishilardan, ular qilayotgan ishlardan, ularning hisob-kitoblaridan uncha mamnun bo'lmas edi. Bu vaqtlarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam cho'pon bo'lib ishlayotgan edilar. U hali yosh yigit. U bu ishda bardavom bo'lib, biroz mablag' yig'ishga muvaffaq bo'ladi va 18-19 yoshlarda bozorga kirib, tijorat qilishni boshlaydilar.
U zotning tijorat boshlashlari uchun biroz mablag'lari bor va boshlanishida u zot dallol bo'lib ishlashni boshlaydilar. U zot xaridorlar bilan sotuvchilarni bir-birlari bilan tanishtirar edilar. Tez muddatda, oz vaqtdan so'ng u zot o'zlarining rostgo'yliklari bilan tanilib ketadilar va u zot rostgo'ylik sifatlari uchun odamlar orasida hurmatga erishadilar. Va mana shu yerdan u kishining Sodiq, Amin laqablari kelib chiqishni boshlaydi. Keyin esa sekin-sekinlik bilan bu u zotning o'zlari mahsulotlar sotib olib, sota olishlariga yetarli bo'ladigan sarmoya yig'ishlariga yordam bo'ldi. U zot qattiq ishlaganlari uchun odamlar orasida tanila boshlaydilar. U zot bir dona ham chaqani noqonuniy yo'l bilan kimdirning haqqini poymol qilib ishlab topmas edilar. Asli arzon bo'lgan mahsulotni qimmat deb aldab sotmas edilar. Shu sabab oxir-oqibat u zotga hamkorlik taklifi kelib tushadi. Xadija binti Huvaylid ismli ayol tomonidan. Makkaning ba'zi eski obro'li kishilari Xadijani Makkaning qirollichasi deb nomlashar edi. Ba'zilar esa Xadija-i Kubro deyishar edi. Buyuk Xadija. Muhammad sallallohu alayhi va sallam u bilan gaplashib ko'radilar. Xadija aytadiki, "Men siz bilan ushbu tijoratni hamkorlikda qilmoqchiman. Siz foydaning ma'lum foizini olasiz." Va u zot rozi bo'ladilar. Va Xadija aytadiki, "Men siz bilan bir xizmatkorimni yuboraman. Uning ismi Maysara." Va Maysara Muhammad sallallohu alayhi va sallam bilan birga boradi. Birinchi ular Shom yerlariga borishadi. Maysara bir necha qiziqarli narsalarni ko'radi. Birinchi o'rinda u zotning sadoqatini va u zotning rostgo'yligini. Undan tashqari, u ba'zi mo'jizaviy ishlarga ham guvoh bo'ladi. Masalan, u zot bilan birga u zotni soyalantirib yuradigan bulut yurar edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir joyda to'xtab, daraxtning soyasi ostiga o'tirganlarida bir rohib Maysaraning oldiga kelib, hayratda kim bu odam deb so'raydi. Va Maysara bu Muhammad ibn Abdulloh al-Qurayshi al-Hoshimiy deb javob beradi. Rohib aytadi: "Yo'q, yo'q, yo'q. Sen adashyapsan. Chunki biz o'zimizning qo'lyozmalarimizda mana shu muayyan vaqtda, mana shu daraxtning soyasida o'tiradigan kishi aslida oxir zamonning eng oxirgi payg'ambari bo'lishini o'qiganmiz", deydi. Shunda Maysara hayratga tushib qoladi. Oxir-oqibat ular Makkaga qaytib kelishadi va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu safardan Xadija radhiyallohu anha umrlari davomida ishlagan odamlari orqali qilgan foydalardan ikki karra ko'proq foyda bilan keladilar. Shunday ekan u ham ijobiy hayratga tushadi. Keyin esa u Maysaradan nimalar bo'ldi deb so'raydi va u bu kishi men birga ishlagan va uchratgan kishilarim orasida eng bebaho inson ekan deydi. Men uning xulqidagi kishini hech qachon ko'rmaganman. U rostgo'y, u ishonchli, sadoqatli va qayg'uruvchi, mukammal xulq sohibi deydi va bularga qo'shimcha qilib u aytgancha oramizda qolsin. Men ba'zi ishonib bo'lmaydigan hodisalarni ko'rdim deydi. Va bo'lgan ishlarni aytib beradi. Keyinchalik Xadijaning Nafisa ismli dugonalaridan biri Xadijadan tijoratning qalay ketyapti deb so'raydi. Xadija har qachongidan yaxshiroq, juda ham yaxshi ketyapti deydi. Men bir hamkor topib oldim. Muhammad ismli yosh yigit. Rostgo'y, ishonchli, go'zal xulqli, sadoqatli yosh yigit. Shikoyat qiladigan hech narsa yo'q. Bu shunchaki ajoyib deydi. U aytadi: "Bilasan-ku Xadija, sen ancha vaqtdan beri yolg'izsan. Sen yana turmushga chiqish haqida o'ylab ko'rishing kerak." U bu gapdan so'ng ancha o'ylanib qoldi. Uning uyiga har kuni sovchilar kelishar edi. Hattoki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ham qizlarni taklif qilib kelishayotgan edi va u zotga taklif qilinayotgan nomzodlarning birortasiga ham u zotning qalblari moyil bo'lmas edi. Va shunday bir rivoyat ham borki, Abu Tolib u zot sallallohu alayhi va sallam bilan suhbat qiladi. "Sen shuncha nomzodlarni rad qilyapsan. Nega unday qilyapsan? Ular yaqinda mening eshiklarimni sindirib yuborishadi", deydi. Hozir ularning ikkalalariga ham turmushga takliflar kelib tushyapti. Va shu vaqtda Xadijaning dugonasi Nafisa, "Xadija, sen turmushga chiqish haqida o'ylab ko'rishing kerak", deyapti. Va u ham shunda, "Bilasanmi, men bu haqda o'ylagan edim. Shunchaki u to'g'ri odam bo'lishi kerak", deydi. Va shunda uning nigonasi Nafisa aytadi: "Muhammad haqida nima deysan?" Va Xadija radhiyallohu anha javob beradilar: "Bilasanmi, men bu haqida o'ylagan edim. Ko'rinishcha bu juda ham yaxshi ish bo'lar edi", deydi. "Lekin bu qanday sodir bo'lar ekan? Shuni o'ylayapman." Nafisa aytadi: "Buni menga qo'yib ber. Nima qilishni bilaman." Va u payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning oldilariga borib aytadi: "Xadija haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? U juda va juda ham hurmatli oilalardan. Xadijadan taklif kelsa, o'ylab ko'rasizmi?" Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam: "Albatta, bundan-da yaxshiroq taklif bo'lishi mumkinmi?" deydilar. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam: "Men bu haqida amakim bilan gaplashishim kerak", deydilar. Va shunda u zot amakilari Abu Tolibning oldiga borib: "Ey amaki, menga Xadijadan turmush qurishga taklif keldi", deydilar. Shunda Abu Tolib ham aytadi: "Bu juda ham ajoyib taklif." Keyin esa aytadiki, "Endi biz buni rasmiy qilishimiz kerak.
va Abu Tolib va rivoyatda kelishicha Hamza radhiyallohu anhu ham o'sha yerda bo'ladilar. Ular birgalikda Xadichaning amakisining oldiga borishadi. Va ular umumiy qilib aytganda rasmiy ravishda hurmat bilan suvchilikka borishadi. Mana bu bizning yosh yigitimiz Muhammad. Sizning jiyaningiz, sizning oilangizning hurmatli a'zosi bo'lmish Xadicha bilan turmush qurish istagida. Va ularning barchalari bunga rozi bo'lishdi. Va ular kechiktirmasdan tezroq to'yni qilishga qaror qilishdi. Va ba'zi rivoyatlarda keladiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu turmush haqida hech shubhalanmagan bo'lsalardi, menga biroz vaqt kerak deydilar. Turmush uchun ba'zi narsalarni tayyorlash uchun moddiy javobgarliklar, hurmat bilan unga mahr berishim kerak. Shunday ekan, tayyor bo'lishim uchun menga biroz vaqt kerak deydilar. Shunda Xadicha onamiz radhiyallohu anha, bularning hech biri kerak emas deydilar. Bizga bular kerak emas. O'zingizni qiynamang. Biz xohlayotgan, biz qidirayotgan narsa bu vaqt. Hayotni birgalikda bosib o'tish deydi. Lekin shunga qaramay, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mahr evaziga 20 ta tuya beradilar. Ular juda ham baxtli holda turmush qurishdi. Ular birgalikda baxtli hayot kechirishdi. Men uchun qiziqarli narsa shuki, u zot 25 yoshlarda uylandilar va bundan so'ng hech qanday katta voqealar sodir bo'lmaydi va u zot juda ham aqlli, iqtidorli, hurmat qilingan kishi bo'lganlar. Payg'ambarimizning jamiyatda juda ham katta o'rinlari bor edi. Unda nega 10 yil ichida jamiyatda sodir bo'lgan hech bir katta ishlarda u zotning nomlari zikr qilinmaydi? Chunki u zot eng muhim bir vazifani bajarayotgan edilar. Bu esa mustahkam uy va oila qurish edi. U zot ayollar bilan vaqtlarini o'tkazar edilar. Ular farzandlar ko'rishar edi. Ular mustahkam oila qurishayotgan edilar. Ular bir-biridan go'zal farzandlar o'stirishayotgan edi. Bu vaqtlar mobaynida ular 6 nafar farzand ko'rishdi. Bu 6 farzandlar kimlar edi? Ularning ikkisi o'g'il, Abdulloh va Qosim. Qosim taxminan 2 yoshlarda vafot etdi. U yurishni boshlagan vaqtlari vafot etgan rivoyat qilingan. U endi bir hayvonga sakrashni o'rganayotgan vaqt edi. U vafot etdi. Bu juda ham qayg'uli kun bo'lgan edi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam va Xadicha radhiyallohu anhalarning o'g'illari Qosim vafot etdi. Xuddi shuningdek Abdulloh ham. U Toyib yoki Tohir deb chaqirilar edi, ya'ni pokiza ma'nosida. U ham yoshlik chog'ida vafot topdi. Bu juda ham katta ayriliq edi, lekin bu narsalar ularni tayyorlayotgan edi. Bundan oldin ularning ikkalalari ham ota-onalaridan mahrum bo'lishgan edi. Mana endi esa birin-ketin farzandlaridan mahrum bo'lishdi. Ularning 4 qizlari bor edi. Ularning qizlari Zaynab, Ruqayya, Ummu Kulsum va Fatima edi. Bular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning 4 qizlari va ularning barchalari Xadicha onamiz radhiyallohu anhodan bo'lishgan. Bu juftlik o'zaro chuqur muhabbat bilan hayot kechirishdi. Ular hech bahslashmas edilar, hech qachon urushmas edilar. Ularning hech qachon o'zaro tushunmovchilik yoki qiyinchiliklari bo'lmas edi. Ularning turmushlari xotirjamlik, baxt, muhabbat va ishonchdan iborat edi. Mehribonlik, rahmdillik va kechirimdan iborat edi. Va u zot 38-39 yoshlarga kirganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juda ham qiziqarli tajribalardan o'tadilar. U zot tunlari tushlar ko'rishni boshlaydilar. Qizig'i shuki, keyingi kuni bu tush o'nglardan kelar edi. Shu vaqtda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam men biroz uzlatga chiqishim kerak deb qaror qiladilar. Ular buni ayollarga aytadilar. U zot ayollari Xadichaga men shunday tushlar ko'ryapman deb aytib yurar edilar. Nimani ko'rsam keyingi kuni u sodir bo'lyapti. U aytadi, xavotir olmang, shunchaki qalbingizga ishoning. Har bir narsaning hikmati va sababi bor. Keyin esa u zot unga, menga biroz vaqt kerak, holi qolib o'ylashim uchun. Men bir muddatga uzlatga chiqishim kerak deydilar. Xadicha aytadi, nimani ixtiyor qilsangiz shu. U zotga bir qancha ovqat, bir qancha kiyimlar va boshqa narsalarni yig'ib beradi va muhabbat bilan u zotni kuzatib yuboradi. Keyin esa u zot Xiro nomli bir kichik g'orni topadilar. U zot aslida o'sha g'orni tanlaganlarning sababi shuki, u zot uning kirishining oldiga o'tirganlarida u yerdan Ka'ba ko'rinar edi. Ular u yerga joylashib, ruhlarini poklashni boshlaydilar. Tafakkur qilib, namoz o'qib, u yerda hamma narsani o'ylar edilar. Shunday qilib u zot ba'zida uylariga qatnab turar edilar. Rivoyat qilinishicha, bir vaqt Xadicha u zot olib ketadigan narsalarni tayyorlab bergandan so'ng, u zot ketdilar va bir necha kun o'tib Xadicha u zotning yemishi yetadigan kundan-da ko'proq qolib ketganlarini sezib qoladi. Chunki u zot bir kunda qancha taomga muhtoj bo'lishlarini aniq bilar edi. Shundan so'ng o'zi bilan bir qancha taom va kerakli boshqa narsalar olib, Makkadan tashqariga chiqib, g'orga chiqadi va qarasaki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'orning kirishida o'tiribdilar. U zot uni ko'rib, "Bu yerda nima qilyapsan?" deydilar. "U men sizdan xavotir oldim. Yaxshi ekanligingizga ishonch hosil qilmoqchi edim," deydi.
Ularning o'zaro munosabatlari mana shunday go'zal edi. Bir kuni O'zot Xiroq orada bo'lganlarda Jabroil alayhissalom O'zotning oldiga vahiy bilan keladilar. O'zot bundan qo'rqib ketib, g'ordan pastga qarab qochadi. O'zot kimning oldiga qochadilar? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bu ayolning haqiqiy umr yo'ldoshlik sifatlari borligini bilar edilar. Uning oldiga muammolarim bilan borsam, ulardan chiqishga yordam beradi. U har doim mening tarafimda turadi. Xadicha ham O'zot qanchalik rostgo'y, sadoqatli odam, ajoyib shaxs bo'lganlarini bilar edi. Odamzodning eng buyugi va Alloh subhanahu va taoloning yaratganlarining eng buyugi va u bu shaxsning xulqlarini bilardi. O'zot titrab kelib, "Meni o'rab qo'ying, meni o'rab qo'ying" deganlarni ko'rib, shu zahoti O'zotni o'rab, O'zotni qushib, "Nima bo'ldi? Nima bo'ldi?" deb so'raydilar. Va O'zot men g'orda edim va shunday bo'ldi deb g'orda bo'lgan hodisani tafsilotlari bilan aytib berdilar. U esa, "Allohga qasamki, Alloh sizni hech qachon tashlab qo'ymaydi" dedi. Xadicha O'zotning yoniga o'tirdilar va qo'llarini ushlab, ko'zlariga qarab, mana shu so'zlarni aytdi. 15 yillik turmushdan so'ng, 6 ta farzanddan so'ng, ularning ikkisining o'limidan so'ng, barcha narsalardan birga o'tishgandan so'ng nima deganlarga quloq soling. Tashvishlanadigan hech narsa yo'q. Allohga qasamki, Alloh sizni xor qilmaydi. Sizni hech ham tashlab qo'ymaydi. Nega bunga ishonchim komil? Siz haqingizda nima bilaman? 15 yil kechayu kunduz, kunu tun birga bo'lganimizdan so'ng, birga hayot kechirganimizdan so'ng, siz haqingizda nima deya olaman? Siz oilangizni qadrlaysiz. Oilangizni yaxshi ko'rasiz. Mehmoningizni ikrom qilasiz. E'tibordan chetda qolgan, mensilmaydigan va jamiyat tashlab qo'ygan odamlarni qidirib topib, ularni qo'ldan ushlab, qayta oyoqqa turg'azasiz. Siz hatto o'zlariga qayg'urmaydigan odamlarga qayg'urasiz va yaxshiliklarga birinchidan bo'lib tayyor turadigan odamsiz. Mana qandaysiz. Alloh sizni hech qachon tashlab qo'ymaydi. Alloh hech qachon sizni qarovsiz qoldirmaydi. Bunga ishonchim komil. Xadicha O'zotning ortidan oyga ham ketaverar edi. Ularga nima bo'lishidan qat'iy nazar, ishonaverar edi. Va yana aytdilar. Bu narsa haqligiga va yaxshilikligiga hech qanday shubham yo'q. Chunki siz shunday insonsiz. Va yana aytdilar. Men bunga iymon keltiraman. Allohdan o'zga iloh yo'q va siz Allohning rasulisiz. Va hatto ularga yordam berdilar. Qo'ldan kelganicha, bilganicha. Ularni qarindoshi Varaq ibn Nafalning oldiga olib bordilar. Xadicha uning jiyani edi. U avvalgi kitoblar va qo'lyozmalar haqida ko'p narsani biladigan odamlardan edi. Shunday qilib, uning oldiga borishadi. Xadicha, "Yo'q, bu narsalar ko'zingizga ko'ringan. Yo'q, bu faqat yomon tush bo'lgan" demadi. Ularga ishonmaslik haqida gap-so'z bo'lishi mumkin emas edi, chunki ular hech qachon yolg'on gapirmaganlar. Varaq ibn Nafalning oldiga borishganida, u, "Allohga qasamki, bu sizdan avvalgi Iso, Muso va boshqa payg'ambarlarga tushgan o'sha farishta. Birozdan so'ng u sizga risolatni yoyishni aytadi." Va yana aytdi, "Sizga bu narsa buyurilganda o'sha yerda bo'lishni xohlardim." Va Muhammad sallallohu alayhi vasallam keyinchalik qolganlarga bu risolatni yetkazganlardi. Ajablanarlisi, Abu Bakr Siddiq, Ali ibn Abu Talib va Zayd ibn Xorisa va boshqalar islomni qabul qila boshlaganlaridan so'ng Quraysh o'z tazyiqini boshlaydi. Va Xadicha binti Huvaylid Qurayshda e'tiborli, qudratli ayol edi. Ularning savdo aloqalari bor edi. Xadicha juda ham noyob shaxs edilar. Ular o'zlarining iqtisodiy kuchlarini Muhammad sallallohu alayhi va sallamni muhofaza qilish uchun ishlatdilar. Ayol kishi bo'la turib, yetarlicha va undan-da ortiq qilib yordam berdilar. Shu sababdan keyinchalik Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytardilar, "Boshqalar sarf qilmaganlarda, u Xadicha menga sarf qildi." Ular ikkilanmadilar. Ular O'zotga yordam berib, ularni himoya qildilar. Ular haqida yaxshi gapirdilar. Hatto nubuvvat kelgandan keyin ham ular doim aytardilar, "O'zot eng rostgo'y. O'zotning aytganlari shubhasiz to'g'ri." Xadicha onamiz har tong uyg'onib, O'zotga, "Boring va risolatni yoying" derdilar. Nihoyat keyingi 6-7 yilda ko'p narsalar sodir bo'lgandan so'ng, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning da'vatlariga qarshi ular Quraysh mushriklari bu muammoni hal qilishning yagona usuli bu Muhammadni, uning oilasini
unga ergashganlarni va uning yordamchilarini boykot qilish deb qaror qilishdi. Ularni Makka'dan chiqarib yuborib, ularni yolg'iz qoldirish va boykot qilish. Shunday qilib Abu Talib qabilasini, barcha iymon keltirganlarni, barcha ergashganlarni va barcha yordam berganlarni, shu jumladan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam, u zotning suyuklilari Xadija va farzandlarini yig'ib Abu Talibning Makka tashqarisidagi mulki bo'lgan bir yerga borishadi va ular u yerda 3 yilga qamal qilinishdi. Hech kim ular bilan savdo qilmasdi. Hech kim ular bilan oldi-berdi qilmasdi. Hech kim ularga qarz bermasdi. Hech kim ularni ovqat bilan ta'minlamasdi. Ular bilan hech qanday ko'rinishda oldi-berdi qilishmasdi. Hech kim ularga mehribonlik ko'rsatmasdi. Kunlar o'tib ketardi. Odamlar yeyishga ovqatlari, ichishga suvlari bo'lmasdi. Chaqaloqlar ochlikdan yig'lardi, onalari yig'lardi. Chunki chaqaloqlarni oziqalantirish uchun o'zlari hech narsa yeyishmas edi. Bu muddat ichida o'nlab qabrlar qazilgandi. Odamlar betob, nochor va juda ham kasal bo'lib qolgandilar. Va nihoyat Allohning nusrati bilan mo'jizaviy holatda boykot bekor qilindi va barcha Makkaga qaytdi. Aytiladiki, bu paytga kelib, ancha qarib qolgan Xadija onamiz betob va juda ham yomon ahvolga tushib qoladilar. O'tgan 3 yilning og'irligidan, nafaqat jismoniy og'irlik, balki ma'naviy qiyinchilik, odamlarning azoblanishlariga guvoh bo'lganlari, ularga g'amxo'rlik qilib, ularni yaxshi ko'rib, xuddi ularning onalari singari. Ularning qalbi buni ko'tara olmadi. 1-2 oydan so'ng ular bir necha oyga to'shakka mixlanib qoldilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu muddat o'zlariga kela olmay yurdilar. Oxiri ular o'zlarining so'nggi nafaslarini oldilar va bu dunyoni tark etdilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunchalar qalblari istirobga to'lganligidan uylaridan chiqmaganlari, o'zlariga kelib olgunlaricha uyda qizlar bilan o'tirganliklari haqida bir necha rivoyatlar kelgan. Aza tutib, o'zlariga kelmagunlaricha bir necha kun tashqarida ko'rinmaganlar. Oila a'zolari uzoqni ko'rgani kelishgandi. Yuzlarida ko'z yoshlardan qolgan izlar borligi ko'rinardi. Qizlarini quchib, o'sha yerda o'tirib, onasini yo'qotgan qizlarini yupatib o'tirardilar. Bir necha kun uylaridan chiqmaganlarni eshitib, hatto Abu Lahab ham kelgani aytiladi. U payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning eshiklari oldiga kelib, eshikni qoqdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam eshikni ochganlarida u zotning yuzlarini ko'rib, shuncha yil u zotga qarshi faol kurashib kelgan Abu Lahab u zotning yuzlarini ko'rib, u zotga rahmi kelgandan chiqib, endi jiyanimga qarshilik qilmayman deydi. Hatto Abu Lahabdek odamning qalbi bir muddatga, bir daqiqaga bo'lsa ham yumshagan. U zot Xadijani juda ham yaxshi ko'rardilar. Ular Xadijani hech qachon yoddan chiqarmadilar. Hech qachon unutmadilar. Ular olamdan o'tgandan 4 yildan so'ng u zotning kuyovlari Abul As urushda asir tushadi. U Badrda musulmonlarga qarshi jangga chiqqan bo'ladi va qo'lga tushadi. U zotning qizi, to'ng'ich qizlari Zaynab eri uchun to'lov kafolat sifatida taqinchoqlarni yuboradi. Taqinchoqlar u zotning oldiga qo'yilganda, u zot bu taqinchoqlarni qayerda ko'rganliklarini shu zahoti biladilar. Bu Xadija onamizning taqinchoqlari. To'ng'ich qizlariga qoldirgan taqinchoq. Taqinchoqni ko'rgan zahotlari yo'q. U zotning yuzlaridan ko'z yoshlari tomishni boshlaydi. Shu zahoti. Va u zotning atrofidagilar bu holatni ko'rib, bu hissiyotlarni ko'rib hayratga tushadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam his qilayotgan narsadan hayratlanib, hatto ba'zilari uzr so'rab, hammasi yaxshimi deb so'rashdi. O'zot sallallohu alayhi va sallam, sizlar hech narsa qilmadinglar. Men shunchaki bu taqinchoqni taniyman. Bu mening Xadijamniki. U buni bizning qizimiz Zaynabga bergandi. Va bu taqinchoq menga uni eslatib yubordi, deydilar. Bir kuni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam uyda o'tirganlarida o'zlari taniydigan taqillashni eshitdilar. Xadija onamiz ham eshikni xuddi shunday taqillatar edilar. Va bu ularning singillari Hala edi.
Bu tovushni eshitishlari bilanoq payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'rinlardan sakrab eshikka yugurdilar va ey Alloh, bu hali bo'lsin, bu hali bo'lsin, qaynasinglim hali bo'lsin derdilar. Va eshikni ochganlarida bu hali bo'ladi va uzat uni ichkariga taklif qiladilar. O'tirib hali bilan soatlab Xadija onamiz haqida gaplashardilar. Bu ularning vafotidan bir necha yillardan so'ng. Hatto keyinchalik ayollardan biri Oysha onamiz ham aytadilar. Ba'zida Rasululloh uchun bu dunyoda Xadijadan boshqa inson yo'qdek tuyulardi. Doimiy gapiradigan narsalari, har qanday kichik narsa bo'lmasin, Xadija unday qilardi. Bilasanmi nima? Xadija xuddi shunday qilardi. Mana shunday qilishni yoqtirardi, deya berardilar. Har doim Ibn Isoq yozadi. Xadija binti Huvaylid. Ular iymon keltirdilar va suyanchiq bo'ldilar va u zotga Robbisidan kelgan barcha narsa haqligiga ishondilar. Ular u zotning da'vatida ko'makchi va suyanchiq bo'ldilar. Ular u zotning eng katta, eng kuchli, eng sodiq suyanchig'i edilar va ular Allohga va uning rasuliga iymon keltirgan eng birinchi inson bo'ldilar. Islomning haqligiga iymon keltirgan eng birinchi odam. Alloh payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning yukini Xadija onamiz orqali yengillatdi. Ular u zot suyanadigan ustun va tayanch edi. U zotni bezovta qiladigan har qanday narsani eshitganlarida, odamlar u zotni rad qilishganida, u zotga tanbih berishganida, u zotni qarg'ab, u zotni so'kkanlarida va bular haqiqatdan ham u zotga ta'sir qilar edi. Shunda u zot uyga Xadija onamizning oldilariga borardilar. Xadija bilan gaplashardilar. Alloh Xadija onamizning tasallisi va haqni tasdiqlash orqali u zotning g'am tashvishlarini, qayg'ularini, og'riqlarini yengillashtirardi. Xadija u zot payg'ambarliklari, u zot Allohning elchisi ekanliklari va u zotning so'zlari haqligini eslatardilar. Har qanday qiyinchilik holatlarda u zot uylarga Xadija onamizning yonlariga borardilar. Va Xadija onamiz u zotning qo'llaridan ushlab, u zotning ko'zlariga qarab, siz Allohning payg'ambarisiz. Siz Allohning rasulisiz. Siz haqni aytqizasiz. Nima qilishingiz kerak bo'lsa, o'sha narsani qilishda davom eting derdi. Ular u zotning ustuni, u zotning qoyasi, u zotning ko'makchisi edilar. Bir kuni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam uyda o'tirganlarida Xadija onamiz turdilar va hovlidagi eshikning oldida yonib turgan o'choqqa bordilar. U yerda nima pishayotgan bo'lsa ham, shuni tekshirishlik uchun o'rnlaridan turib chiqib ketdilar. Shu payt Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning oldiga keldilar va u zotga aytdilar: "Hozir Xadija qo'lida ovqat bilan sizning yoningizga keladi." U ovqat bilan kirib, uni sizning oldingizga qo'ygan edi. Uning qo'lidan qattiq ushlab, unga Allohning salomini yetkazing. Alloh Xadijaga salom yubordi. Va Alloh unga bir xushxabar berdi. Alloh uni jannatda qasr bo'lishi bilan tabriklayapti. Ko'z ilg'aydigan darajada keng va bepoyon qasr. Yagona durdan o'yilgan. Birlashgan joylarsiz, yoriqlarsiz, ustunlarsiz, to'sinlarsiz. U yerda shovqin bo'lmaydi, qiyinchilik bo'lmaydi. Musibat bo'lmaydi, hech qachon. Qasr tayyor. Alloh uni Xadija uchun tayyor qilib qo'ydi. Va Alloh buni Xadija bilishini xohladi. O'z salomini yubordi va uni kutayotganligini bildirdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam buni Xadija onamizga aytganlarida, ular yig'larini to'xtatib tura olmadilar. Alloh menga salom aytdimi? U meni kimligimni biladimi? U menga salom yubordimi deydi. Mana Xadija onamiz qanday bo'lganlar. U zot ularning vafotlaridan so'ng 12-13 yil hayotlari davomida ularni hech qanday xayollardan ko'tarmaganlari, doim yodda saqlaganlari. Mana bu haqiqiy muhabbat. Bu Muhammad sallallohu alayhi va sallam va Xadija radhiyallohu anhalarning muhabbat hikoyalari edi. Musallin TV YouTube kanali siz diningizni yaxshiroq o'rganishingiz uchun xizmat qiladi.
videolarga like bosib, kommentariyalar qoldirish orqali siz kanalning rivojiga va islomiy videolarning tarqalishiga ko'makchi bo'lmoqdasiz. Kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizni yaqinlaringiz bilan bo'lishing va keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Va Alloh sizni islomni tarqatishda ko'makchi bo'lganingiz uchun yaxshiliklar bilan mukofotlasin.